Ustaga assalomu alaykum. Nimalar Kesinlar, kesinlar. Yaxshimisiz? Rahmat. Nimalar qilib o'tiribsiz? Xalqda dardini o'ylab, bitta zo'r narsa ixtiro qildim. Xullas, qish kelyapti-yu, mana qish kelyapti. Hamma pechka qiladi. Endi bu pechkalar davri o'tdi-da. Bitta zo'r katta yo'l ixtiro qilganman. Narxini aytaymi boshida? $560 ga boshlanadi. $560. Dollarda $560 bo'ladi, so'mda arzimagan summa bo'ladi. O'zbekiston bo'yicha xullas eng arzon kat yo'l bizda, eng arzoni. Bundan arzon topa olmaysizlar. Agar bundan arzon topadigan bo'lsalaring, shunday telefon qilinglar, birga bir shunday bittani bonusga berib yuboraman akalar. Manzilimizga tushuntiradigan bo'lsak, Farg'ona viloyati, Bog'dod tumani, Sho'rqishloq. Adresimiz mana shu bo'ladi. Narxlar bilan tushuntiramiz. Narxi juda ham arzon. Videoni oxirigacha ko'ringlar, o'tkazib yubormanglar. Bu hammaga kerakli video. Uyini qanday isishni bilmasdan yurgan do'stlarga shu videoni jo'natib qo'ysalaring bo'ldi. Biz unda boshlayveramiz. Akamiz ekran ortida ma'lumotlar berishga davom etaveradi. Aka, eng arzoni $560 deb qo'ydi-ga. Qaysidan o'sha $560? O 220 kvadrat. Mana bunisi. O tushunimiz, ha? Ha, $560. $560 dedik. Necha kvadratli endi bu? Bu 150. Bu 150 kvadrat. 150 kvadratlisi $560 ekan. Xudo xolasa, xo'p, ko'rishlar mumkin. Xo'p, aka, listlar nechilik listdan qilingan bu? Listlari qalin o'sha rossiyskiy рабочий list ishlatilgan listlarini kelib ko'rishi mumkin. Qalinlar. Ichlari tashi bir xil bo'ladimi yo farq qiladimi? Yo'q, farqi bo'ladi, ichi qalinroq bo'ladi. Ishlarni ko'rishlar. O't tegadigan joy. Shuncha pasaytirib turaymi? Keyin qo'y. Ovoz unaq tashay. Keyin qo'shamiz buni katta yo'ldan keyin. Xo'p aka, $560 bo'lishimi endi xudo xolasa aka? Shunaqa, o'zimizdan. Garantiya qancha beramiz bunga? Garantiya kat yo'lda o'ziga 3 yilga. Kat yo'lda o'ziga 3 yil beriladi, xudo xolasa. Xo'p, 150 kvadratlisi ekan 560. Narigimiz nechilik aka? 220 kvadrat. 220 kvadratlisi mana. $640. $640 bo'ladi. Xo'p, komplektida nimalari bo'ladi aka buni? Komplekti hamma komplekti bor, miyasi bor. Xo'p. Miyasi. Podacha обраткani ulaydi bo'ldi. Aha, miyasi. Past ham bor. Ochib ko'rsataveramiz akalar. Bir qo'lda ochish noqulay bo'ldi. Listlari qalin ekan, xudo xolasa. Ha, listlari. Dastlabki qayergacha qilib beryapmiz shunda? Dastavkasini aytgan joygacha qilib beraveramiz. Aytgan joygacha qilib beraveradi. Ishlarni mana ko'rishlar mumkin. Listlari juda ham zo'r. Yangi listdan qilinadi. Mana bunkariga o'sha ko'mir kukuni solib qo'yamiz. Sekin o'zini o'zi olib kirib ketib va yoqib boshqaraveradi. Zo'r tomoni shu. Yana necha kvadratgacha bor bundan tashqari aka? Yo'q, bizda ikki xil bo'ladi. 150, 220 kvadratgacha. 150 kvadratlisi $560. Yaxshilar yozib qo'yinglar. 220 kvadratlisi $640 ekan. Dastlabki qayergacha dedik ekan? Yana aytib. O'zbekiston bo'ylab bor dastavkasi. Pul qo'shiladimi yo? Pul qo'shiladi, o'zlari to'lab olishib qoladi. Vodiy ichiga tekinmi? Vodiyga tekin. Vodiyni ichiga aytilgan summani ichida ekan, boshqa joylarga narx qo'shilar ekan. Aka, sizlarda garelkalar ham bor ekan, mana bu tomonda kichkinalar. Bular qanday hangisi aka? Garelkalarimiz 100 kvadratdan 1000 kvadratgacha bor. Xo'p, narxlari qanchadan qanchagacha bo'ladi? Narxlari 2,5 milliondan boshlanadi. 2,5 milliondan boshlanadi. Ha, buni komplektida nimalari bor aka? Xullas. Hamma yo'g'i bor. Bu bitmagan holati hozir. Bu bitmagan holati, lekin bitgan holatlari hamma komplektida hamma yo'q bo'ladi. Shunday olib pechkaga o'rnatib yoqishadi. Bu yoqib ko'rsatadiganimiz nechilik aka? Shuni bitta yoqib ko'rsatamiz. Yoqib ko'rsatadiganimiz bu hozirgi bu turganlari 25 sotik teplitsaniki. 25. Aha. Shunga yasalgan bular. Teplisa. Bitta yoqaylikchi aka, ishlashini ko'ramiz. Qani? Mana, yo'q. Hozir endi yonadi. Mana ko'mirni kukunni yoqib beryapti. Umuman tanlamaydi, Angren ko'mir, qirg'iz ko'mir deydi. Yo'q, tanlamaydi. Ko'mirda qumini yoqib beradi mana. Ketdi yonishi. Mana shu yonib turgan necha pullik aka? Bu yonib turgani hozir teplitsaniki 8 million so'mligi. 8 million so'm. Dastlabki shu vodiyda ichiga yana. Aha. Katta ishla boshladi alovimiz. Komplektda nimalar bor? Shularmi endi motori, miyasi, redaktori, bunkerlari hamma yo'g'i bor. kuchayishini qaranglar. Yana kuchayaveradi, hozir 3 dan biri turibdi. Ya kuchaytiraymi bormi? Yana ko'tarilaveradimi? Hozir bitta ko'taraylikchi. Mana yonishini ko'ryapsizlar. Ko'mirda qumini. Bu yerdan boshqarilaveradi.
siz hamma yo'ni tayyor qilib berasiz, komplektda shunaqa va Komplekt. olib boradi, bitta to'kka ulab ishlataverar ekan. Mana yonishini ko'ryapsizlar. Xudo xolasa teplitsalarimiz uchun, kat yo'llarimiz uchun universal hisoblanadi. Zo'r yonyapti, gap bo'lishi mumkin bas. Pasaytirib qo'yaveramiz aka. Bular ham materiallar qalin ekan, aka. Necha liklisizlar shular? Bu birlik, buniki juda qalin bo'ladi. Orcha Nimaga aka qalin. bular bir kunda 300-400 kilogagacha ko'mir yeydi bular. Aha. Katta teplitsalardagi bu. Qalinlik hisobi kuyib ketmaydi ekanda, temir lisa. O'shana bo'ladi. Yana jichcha pasaytiraylik aka, mayli, shovqin bo'lib ketyapti. Vash kuchli yonyapti-da. Bo'ladi, mana yonishini ko'rdilaring. Ko'tadagi bunaqa fransuzcha motori bo'ladi. Motorni ko'rsating, anaqasini ko'rsin. Mana miyasi, motor reduktorlari. Motorini bunday olib boringda oldiga u birkasini ko'rishib oladi. Fransuzcha mashinlar. Mana yerlar, mana birkalarni ko'ryapsizlar. Yangi bo'ladi akalar. Xudo xolasa, bu aqlli deganimiz o'zini o'zi boshqarar ekan. Mana shu shinaga mana ko'mirni qumini tashab qo'ygan, sekin olib kirib ketaveradi. Metada bochkasi bo'ladimi tepasida? Bo'ladi, tepasi. Bochkasi bo'ladi. To'ldirib qo'ysa, sekin olib kirib ketib yoqaveradi. Keyin bu narsaga ko'zim tushdi, nima ekan mana shu? Bu o'sha katta joylarda odamlar hozir uylariga terishyapti. Agar unda bo'ladigan bo'lsa, bu o'zimiz teramiz shuni, shu bazasi, shu boshqaradi. Pechkani ulab qo'ysangiz, topli pol radiatorlarga shundan beraveradi. Tayyor ekanda bu. Ha, rosa tayyor bo'lgani yo'g'i, tayyor holati. Bunda funksiyasi ko'pda. Bunda o'zimizda aqlli yo'lga ulab beramiz. To'kka ham bor bunda. Hamma yo'g'i komplekt bo'ladi buniki. Xo'p, qanaqa hisoblanadi? Shu komplekt mana shu holatida sotiladimi, agar sotiladigan, olinadigan bo'lsa? Pechkasi bilan $1000 chiqadi mana shu. Pechkasi bilan $1000. Tayyor ekan. Keyin arzon narsa qo'yilmagan bo'lgan, kranlari ham o'sha Waterpro qo'yilgan, har bir donasi 45000 so'm. Motor, EPA motorlar qo'yiladi. Motorni o'zi ham ustalarimiz biladi. Katta motorda 1 million turadi bular. 3 ta motor bo'ladi. EPAniki toza bo'ladi, hamma biladi. Komplekt mana pechkasi bilan qilib berilar ekan, xudo xolasa. Topli pol radiatorlarga. Topli pollar uchun ekanda, tayyor ekanda, shunday olib turib va o'rnatilsa bo'ldi ekan, yig'i yotilmaydi ekanda. Ish tez bitar ekan, xudo xolasa zakaz qilaverasizlar bundan ham. Buni tayyorlari bo'ladimi yo zakaz qilsa keyin qilib beramiz? Yo'q, zakaz qilsa keyin qilib beramiz. Necha kunda vaqti 10 bo'ladi? kun, 15 kun vaqtini oladi. 10 kun, 15 kunda vaqt. Ustalarimiz bunaqa yig'i yotmaydi, uyga borib, chetdan o'zimiz shuni berib yuboramiz, tayyor podacha obраткасini ulab qo'ysa bo'ldi, ishlaveradi. Xudo xolasa ana shu doskasi bilan tayyor bo'ladi do'stlar. Pechkasi bilan shunday olamiz, narxlarini aytdik, xudo xolasa. Bu katyollarimizni zakaz qiladiganlar bo'lsa, qancha muddatda qilib beramiz aka? O'zi ochirat kelgan kuni o'zimiz jo'natib yuboraveramiz. Hozir 20 kun, 15 kunda tegyapti ochirat. 20 kun. Taxminan 20 kunda ochirat tegyapti ekanda. Akalar zakaz qilaverasizlar. To'lovlari qana farqi yo'qmi? Xohlagan usulda bormi? Yo'q, xohlagan usulda. Aka mana 150 kvadratlini $560 deyapsiz. Qancha summa zakalat qilib beradi boshlashga mana shuni sizga? Endi bunikini biz hozir 50% ni olyapmiz, o'ziga o'zi ishlatgani. 50% ni? Aha. Mana. Do'stlar, garantiyalar bor. 50% to'lov qilinadi, keyin bitgandan berib yuborlar ekanda. Faqat 150 220 kvadratlisi bor ekan, ha. Zakaz qilinsa kattalarni qilib bera olmaymizmi? Yo'q, faqat 2 xil. Faqat kichik. Lekin cho'ntak bor ekan, asosan shular xo'jaliklar uchun yaxshi-da. Bu garelkamizni 50 sotik teplitsalarga agar qiziqqanlar bo'lsa, 50 sotik teplitsalarga qo'yilganlari bor. Telefon nomerimizni beramiz. Klientlar bilan gaplashib olsa bo'laveradi. Gap bo'lishi mumkin bas. Nech pulgacha bularimiz endi? 2,5 milliondan 9 milliongacha. 9 million so'mgacha ketaveradi. Holatiga qarab, katta kichikligiga qarab do'stlar, bemalol zakaz qilaverasizlar. Ustakamiz nomerini ekran qo'yib qo'yamiz. O'zlaring qiziqtirgan savollaring bo'lsa, bemalol telefon qilib ma'lumotlar olishlaring mumkin. Akalar katyollar, aqlli o'sha aqlli garelkalar hammasidan bor ekan, mana montajlari ham bor ekan. Xullas, hamma yo'q shu yerda bitadi, zakaz qilishlaring mumkin. Bemalol bog'lanishlaring mumkin. Adresimizni bitta tushuntirib qo'ying. Farg'ona viloyati Bag'dod tumani. Farg'ona viloyati Bag'dod tumani. Sho'rqishloq. Katta yo'lda bo'yida bemalol lokatsiyalarni tashlab berishadi, kelib zakaz qilishlaring mumkin. Skidka qilib beramizmi oz aka? Bo'lish shu aytilgan summa. Ha, ulgurji chiqadi. Endi 20 ta 30 ta oladiganlar dillar deymiz, olib sotadilar. Yo'q, buni o'zi narxni bir xil chiqarib qo'yganmiz. Masalan, o'zi olib sotadiganlar ham chiqishyapti buni. Bitta narx chiqarib qo'yganmiz, xolos shu biz. Gap bo'lishi mumkin. Akalar juda ham arzon, bundan arzon topolmaysizlar, xudo xolasa, chunki eng arzoni bu. Biz reklamalarda yurgan bo'lsak, bundan arzon narx aytmagan edi. Chiroyli qilib, mana qo'lbola qilib, qalin lislardan qilib berar ekan. Bemalol telefon qilinglar akalar.
Usta aka, sizga ham kattakon rahmat. Xudo xolasa el xizmatida charchamang, mana shunday katta yo'l yetkazib beravering. Salomat bo'linglar. Sog' bo'lsinlar.